bizni qiziqarli jang kutib turganligi aniq. O'z nomi bilan markaziy jang, markaziy jang esa 25 ham yurtimizga. Его соперник, красный угол. Бойцу 22 года. Его вес составляет 77 килограммов. Тренер Мухаммаджон Мырзаходжаев и Джасур Аличонов. Он кандидат в мастера спорта по ММА. Чемпион международных турниров по ММА и по ушу самбо. Представляющий спортивный клуб «Медведь» Мурадов Тим Легион. Попа, встречай своего бойца! Попа! Ajoyib tanishtiruv. Shunchaki ring anonseriga qoyil deb aytamiz. Dadaxon Hasanov markaziy jangda ham ishlamoqda. So'ng ko'rsatmalar berib o'tildi. Jangchilar tayyor. Va bong chalinadi. Jiddiy tarzda ko'rsatmalar berildi. Uchrashuv referi ham oktagon atrofidagilarga oktagon atrofini bo'shatib beringlar. Ichki ishlar xodimlari, iltimos. Oktagon atrofini. So'nggi jang, markaziy jang. Mana shu jang avvalida aytib o'tishimiz lozimki, biz hech qanday sharhlovchilikka da'voimiz yo'q. Va shunchaki birinchi ko'rdik. Juzi kamchiliklar uchun sizlardan albatta uzr so'raymiz. Demak, jang boshlandi. Bu borasida ustunlik ham yurtimiz tarafida. Yaxshi. Bir qator zarbalarni yo'llashga urindi Humoyin. Low kick zarbasi. O'tdi. Yaxshi zarbani yo'lladi o'ng qo'lida. Low kick. Yana bir bora urinib ko'rindi low kick zarbasini amalga oshirib. Yaxshi, yaxshi harakat qilmoqda Humoyim. Humoyinda o'ziga xos vertushka zarbalari ham bor. Yaxshi. Zarbalardan uppercut zarbasi, ajoyib zarba. Bu deyarli jang taqdirini hal qildi deb aytishimiz mumkin edi, biroq tez tiklana oldi. Qirg'izistonlik jangchi mana take down. Oh, qanday uppercut zarbasini amalga oshirdi Humoyin. Gard holati. Yaxshi himoyalanyapti. Qirg'izistonlik jangchi qo'llarini qulflab olgan.
zarba yo'llashga imkon qoldirmayapti. Chap qo'lini chiqara oldi mana Humoyun va zarba yo'llashga harakatlandi. Tizzasida bosib olib qo'lini yaxshi imkoniyat hosil qilayotgandi, lekin yana chiqarib yubordi. Jasur Aljonovni ko'rib turibsiz, Mahmud Murodovni ham jiddiy ko'rsatmalar berib bormoqda. Grand and pound deyiladi bu holatni. Yaxshi zarba yo'llari chap qo'lda. Bunday zarba kerak emasligini aytayapti Jasur Aljonov. Yaxshi. Jang nazorati to'liq ustunlik Humoyun tarafida. Mount holatga o'tishga harakat qilib ko'radi hozir. Zarba ko'tara olar ekan Qirg'iziston vakili ham. Voh, qanday zarba! Ketma-ket ikkita kuchli zarbani o'tkazib yubordi. Mana o'zingiz ham guvoh bo'ldingiz-a zarba ko'tara olishi. Jang yakunlandi. Jang yakunlandi azizlar. Jang o'z nihoyasiga yetdi. Ha, qadrli do'stlar, aralash jang san'ati ixlosmandlari. Markaziy jang ham o'z yakuniga yetdi. Qarang mana guvohga aylaning. Juda kuchli zarbalarni yo'lladi. Mana shu yerda mana bu zarba deyarli jang taqdirini hal qildi. Dadaxon Hasanov vaqtida payqay oldi ushbu vaziyatni. Agar vaqtida to'xtatmaganda yanada jiddiy holat yuzaga kelishi mumkin edi. Tabriklaymiz Humoyun To'xtamurodovni navbatdagi ajoyib g'alabasi bilan.